Bunaqangi odat vardı futbolchi paytimda ham keyin murabbiy bo'lganimdan keyin ham o'yindan oldin ona jonimi duolarini olib maydonga chiqish. Shu yaxshi futbolchi bo'lish uchun nimalardandir voz kechishimizga to'g'ri keladi. Eng qiyini shu. Titullarsiz bir necha yil va bir necha klublar. Gap ochig'i yoqmaydi. Titul uchun kurash uchun baquvvat homiy bo'lish kerak. Pro litsenziyasini bitirgan 80 tacha murabbiy bo'lsa 14 ta klub ish topish qiyin. Totalizator O'zbekiston futbolidagi eng og'riqli nuqtalardan biri. Xalqning orasida kelishilgan o'yinlar haqida gaplar yuraveradi. O'shanday o'yinlarda ishtirok etgansiz va qaysi birini alam bilasiz? Bir marta shunaqangi o'yin bo'lgan. Ko'pincha aytishardi, go'cha aqlli, stiklarga bormaydi. Baxtiyor bosh umuman ishlamaydi. Boradi o'zini oyog'ini tashlaydi, yo o'zi jarohat oladi, yo qizil oladi. Qovurg'am singan paytda, burnim singan paytlarda ham o'yindan chiqib ketmasdim, oxirigacha kurashardim. Futbolchi, yaxshi futbolchi bo'lishimda plus tomonlarimdan biri. Buni men aqlsiz futbol demagan bo'lardim. Siz Baxtiyordan ketganingizda juda yomon qabul qilgan Baxtiyor Toshkentning muxlislari. Ortiga qaytganimda yana shu yo'lni tanlagan bo'lardim. Ishonchsizlikni sezganim sababli ketishga qaror qabul qilganman. Baxtiyordagi hurmat va Bunyodkordagi hurmat. Bu yerda tanlash juda ham qiyin. Siz jamoangizda Masharipov, Cheran Hamdamovga futbolchilar bo'lish xohlamasmidingiz? Qanchalik kuchli futbolchilar bo'lsa, murabbiy o'zini ko'rsatish imkoniyati ham yuqoriroq bo'ladi. To'g'ri, ko'z ostimizga olgan o'yinchi ham bor. Sobirjonov Asadbek, Qo'qonli muxlislarning yoqimtoyi Javohir Sidiqov. Albatta, har bir murabbiy chempion bo'lishni xohlaydi. Baribir hamma xudo bergan rizqdan ortig'ini ishlab topolmaydi. Assalomu alaykum. Vodiy bo'ylab safarimiz davom etadi. Kunuz intervyuning navbatdagi mehmoni Qo'qon 1912 bosh murabbiyi Baxtiyor Ashurmatov, sobiq futbolchi, O'zbekiston miqyosida va Osiyo miqyosida anchagina taniqli futbolchi, deyarli barcha sovrinlarni yutgan, ortiqcha ta'rifga hojat yo'q. Mashhur himoyachi Baxtiyor Ashurmatov bilan suhbatga tayyormiz. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat intervyuga rozilik berganingiz uchun. Siz hech qachon jurnalistlardan qochmaydigan murabbiysiz, mutaxassissiz va bu tahsinga loyiq, hamma ham unday emas. Mana shu intervyuni avvalida keling, baribir o'sha hozir ishlayotgan joyingizdan so'ramaslikning baribir iloji yo'q. Siz nima uchun bu yerga keldingiz? Gap ochig'i, o'zim Qo'qonliman, Qo'qon futbolida tarbiyalanuvchisiman. O'sha 93-yildan beri Qo'qondan chiqib ketgandim va uyimdan uzoqda. Oldin futbol o'ynadim, keyin murabbiylik qildim. Shu sababli qachondir murabbiy sifatida bo'lsa-da Qo'qon futboliga yordam berish niyati bor edi va eng asosiy faktorlardan biri ayamlar Qo'qonda yashashadi, rahmatli akam oilalari, jiyanlarim bu yerda hovlida turishadi. Shu sababli yonlarida bo'lish niyati ham bor edi va Qo'qonda ishlab turganimdan xursandman. Birinchi o'rinda Qo'qon futboli oldida bo'lgan qarzimni uzish, ikkinchi o'rinda yaqinlarim, mehribon onajonim bilan birga bo'lish. Chunki 26 yil hisoblab ko'rsak, 26 yil davomida to'g'ri Qo'qonga kelib turardim, lekin ko'p vaqt davomida yaqinlarim bilan bo'lmasdim, oilam bilan Toshkentda yashayman. Shu sababli hozir onajonim bilan birga bo'lish va har bir o'yindan oldin aytaylik, shunaqangi odat bordi futbolchi paytimda ham, keyin murabbiy bo'lganimdan keyin ham o'yindan oldin onajonimni duolarini olib maydonga chiqish. Hozir bo'lsa Qo'qonda ishlab turgan shunday imkoniyat borki, o'yin kuni ham oldilariga borib duolarini olib, keyin o'yinga tayyorgarlik ko'rish jarayoniga boraman. Kemadan hayot bu nima? Bu tinimsiz safarlar, uyingizdan, yaqinlaringizdan, oilalaringizdan, farzandlaringizdan uzoqda bo'lish. Eng qiyini shu, yaqinlaringizdan uzoqda bo'lish. Lekin aytib o'tganimdek, boshida bu chemadan hayot menga ma'qul kelardi, lekin juda ko'p endi O'zbekiston terma jamoasi tarkibida yoki o'ynagan klublarim Osiyo Chempionlar Ligasida o'ynardi. Shu sababli safarlar ko'payib ketganligi sababli bu chemadan hayotdan zerika boshladim va bir payt shunday vaziyat bo'ldiki, Turkiya safariga Paxtakor bilan borishimiz kerak edi. Jamoamiz rahbari Samvel Babayan Turkiya safari bekor qilindi deganda hammamiz xursand bo'lib chapak chalib yubordi. Chemadan hayot bu oiladan uzoqda yurish. To'g'ri, oddiy odamlar bular mazza qilib chet elda dam olishadi deyishadi, lekin futbolchi hayotida shunday vaziyat bo'ladiki, o'z oilasiga vaqt ajratish ham qiyin bo'ladi. Va yana bitta esga tushgan narsa, men 2000-yilda uylanganman va bizda Qo'qonda shunaqangi urf-odat borki, to'ydan keyin 3 kun kelin-kuyov chiqatga chiqmasdan
o'tirish kerak. Men to'yning 2-kunchi kuniga Izroilga O'zbekiston terma jamoasi tarkibida uchib ketganman. Bu esda qolgan vaziyatlardan, voqealardan biri bo'lgan. Shu yaxshi futbolchi bo'lish uchun nimalardandir voz kechishimizga to'g'ri keladi. Voz kechganlaringiz arziydimi? Albatta arziydi. Chunki futbol orqali ko'p narsalarga erishdim, ko'p do'stlar orttirdim. O'zimizga yarasha obro' e'tibor orttirdik. Xudoga shukr, baribir futbol orqali orttirgan narsalarimiz ko'proq arziydi. Qisqa qilib aytganda, yo'qotgandan ko'ra arziydi. Baxtiyor Ashurmatov o'z kelajagi va bolalar kelajagi uchun yetarli mablag' yig'a olganmi? Futbolchi bo'lib o'ynab turgan paytingizda shunday xayolda yurasizki, har doim shunaqangi pul topa olasiz. Hali oldinda pul topaman, hamma narsani kelajagimni hali bemalol ta'minlay olaman degan fikrda bo'lasiz va vaqt shunaqangi tez o'tib ketib qoladiki, orqaga o'tsangiz noto'g'ri qilgan ishlaringiz, kelajakka poydevor qo'ymaganingiz, faqat futbolga ishonib birorta qo'shimcha daromad manbai qilib qo'ymagan vaziyatlar keyinchalik sizni o'ylantirib qo'yadi va noto'g'ri qilganingizni anglatadi. Qisqa qilib aytganda, men o'ylaymanki, to'g'ri futbol orqali yaxshi jamoalarda o'ynadim, yaxshi mablag' topdim. Lekin bu xatolarimdan bittasi bugungi kunim bilan yashab, ertangi kunga yetarli darajada fundament qilib qo'ymaganman deb aytishim mumkin. Hozir Baxtiyor Ashurmatov o'sha fundamentni qo'yish uchun ishlayaptimi murabbiy bo'lib? Hozir oldingiga nisbatan ancha aqlliroq, to'g'ri qaror chiqarish imkoniga ega bo'lgan yoshga keldim deb o'ylayman va mana shu yo'qotilgan vaqti mana xudoga shukr futbol orqali mana murabbiy sifatida mana yana menda oilamni boqish imkoniyati bor. Men o'ylaymanki, endi mablag' topsam unumliroq foydalanaman, foydaliroq foydalanaman deb hisoblayman. Titullarsiz bir necha yil futbolchilik paytingizda sovrinlarga ko'milib ketgansiz. Murabbiylik desam, deymiz, sanoqli. Titullarsiz bir necha yil va bir necha klublar, tinimsiz klublarni almashtirish. Bu sizga xosmi yoki o'zingizga ham yoqmaydi? Gapni ochig'i yoqmaydi. Chunki bitta klubda ko'proq vaqt davomida ishlasangiz, o'zingizni ko'rsatish imkoniyatingiz ko'p bo'ladi, lekin ma'lum sabablarga ko'ra jamoalarni alishtirishga majbur bo'lganman. Bunda aytaylik, balkim qaysidir vaziyatda mani xarakterim, qandaydir nohaqlikka chidamasdan aytaylik, ayrim murabbiylar o'sha joyida oxirigacha o'sha yerda ishlay, oxirigacha harakat qiladi, chunki murabbiy sifatida ish topish oson emas, chunki aytaylik, pro litsenziyasini bitirgan 80-tacha murabbiy bo'lsa 14-ta klub va 1-lik pro ligada ham juda kam klub bor, shu sababli ish topish qiyin. Lekin men ishimni yo'qotishdan nimagadir hech qachon qo'rqmaganman va aytaylik, qaysidir vaziyatlarda nohaqlik bo'lgan vaziyatlarda yoki menga yoki futbolchilarga nisbatan nohaqlik bo'lgan jamoalardan kelajakni o'ylamasdan ketib bir necha barobar ketib qolganman. Lekin keyin analiz qilganimda bu ham noto'g'ri bo'lgan. Mana endi xudoga shukr, mana Qo'qon jamoasiga ishonch bildirib taklif qilishdi. Mani niyatim shu Qo'qon jamoasida ko'proq vaqt davomida ishlash, Qo'qon jamoasi bilan yaxshi natijalarga erishish va murabbiy sifatida Qo'qon muxlislari va Qo'qon rahbariyati Qo'qon futbolida yorqin iz qoldirish. Titullarga keladigan bo'lsak, agar ishlagan jamoalarimni olib qaraydigan bo'lsak, afsuski, to'g'ri, Navbahor jamoasi juda ham muxlislari ajoyib muxlislarga ega bo'lgan klub. Andijonda ham shunaqa, lekin baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, futbolda titul uchun kurash uchun baquvvat homiy bo'lish kerak. Mablag' tomonidan jamoa hech bo'lmasa shu birinchi O'zbekistonning 6-7 kuchli klubi qatoriga kirish kerak. Ishlagan komandalarga nisbatan olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston Kubogini AGMK bilan qo'lga kiritishimiz ham bu katta yutuq deb o'ylayman. Andijon yoki bo'lmasam Buxoro yoki bo'lmasam Navbahor juda qiyin vaziyatda ishlaganman, lekin yuragimdan ishlashga va yorqin iz qoldirishga harakat qilganman. Men o'ylaymanki, bu qaysidir ma'noda o'zini oqlagan, chunki hozirgacha Namanganlik muxlislar bilan yoki bo'lmasa Andijonlik muxlislar bilan hozirgacha gaplashib o'tiraman. Men xohishim ko'proq bitta jamoada ishlash, chunki maqol bor, daraxt bir joyda ko'karadi degan. AGMKda yaxshi jamoa tuzishga muvaffaq bo'ldik. O'zbekiston Kubogini qo'lga kiritdik, lekin u yerda ham ma'lum sabablarga ko'ra ko'p ishlash nasib qilmadi. Menga bog'liq bo'lmagan vaziyatda ishdan bo'shashga majbur bo'ldim. AQSh dollarida dastlabki raqamini 1 deb olamiz va Qo'qondagi maoshingizni bilish uchun me'yoriga nechta nol qo'shing? 3 ta nol qo'ysak, shu oyiga
topadigan mablag'ga to'g'ri kelishi mumkin. 1000 dollar. Shu atrofida. Nahotki. Shunaqa. Baxtiyor Ashurmatov 1 yilda 12 ming dollarga ishlaydigan mutaxassis. Yo, endi futbolchilarda premiya degan yana mukofot puli bor, g'alabalarga. Yo, endi umumiysa aytaylik ko'rsatadigan yakuniy o'yinlarimizdan g'alabalar sonidan kelib chiqadi. Shu sababli umumiy hisobda mavsum oxirida sizga aniq faktlar bilan g'alabalarimizga qarab aytaylik kiritgan o'rnimizga mukofot ko'tarma puli degan narsa bor. Ularni qo'shib, keyin mavsum oxirida aniq sifralarda aytishim mumkin bo'ladi. Qo'qonga muhabbatingiz bor, vataningiz. Sizni qancha summaga boshqa klubga olib ketish mumkin? Gapni ochig'i Qo'qondan hech qanday summaga olib ketish iloji yo'q. Buni men ochiq-oydin aytishim mumkin. Hatto 7-8 nollik summalarga hammi? Endi mani Qo'qondan niyatim shu yerda o'z murabbiylik salohiyatimni oshirib, kelajakda faqat O'zbekiston terma jamoasiga yoki bo'lmasam agar yaxshi niyatlari bir yaxshi deyishadi. Agar chet el klublaridan taklif bo'lsa, rahbariyat bilan kelishgan holda, agar ular borib o'zingni ko'rsat, shunaqa imkoniyat paydo bo'ldi deb ruxsat bersa, kelishgan holda ketishim mumkin. Lekin Qo'qonga kelganimda gap ochiq, mana siz nechta nol deb so'rayapsiz, men summa to'g'risida gap ham ochganim yo'q. Rahbariyat qanday menga sharoit taklif qilishgan bo'lsa, shu sharoitga keldim va qo'limdan kelgancha ishlayman. Murabbiy sifatida ham xuddi futbolchidek gap, agar o'zingizni ko'rsatsangiz, avtomatik tarzda topadigan pulingiz ham summasi ham oshib boraveradi. Baxtiyor Ashurmatov va totalizator nima degan bo'lardingiz? Totalizator O'zbekiston futbolidagi eng og'riqli nuqtalardan biri. Lekin men bu mavzuda hozir gapirishni ham xohlamayman. Xudoga shukr qilamanki, hozir o'z yo'limi, o'z yo'nalishimi tanlab olganman. Qilgan xatolarimni tahlil qilib, xatolardan to'g'ri xulosa chiqarganman. Shu sababli hozir ko'nglim xotirjam. Ayrim o'yinlarda aytaylik, tahlilchi, totalizator o'yinlarini tahlil qilgani mutaxassis keldi degan fikrlar bo'lyapti yoki ko'ryapmiz. Ko'nglim xotirjam. Hozirgi paytda men yorug' yuz bilan xotirjam ishlayapman. Shunday deb aytishim mumkin. Balkim qachonlardir aytaylik, bo'lgan xatolar beayb parvardigor deyishadi. Eng asosiysi hamma o'zini qilgan xatolarini to'g'ri anglab tushunib, to'g'ri xulosa chiqarib, o'zini to'g'ri yo'lga boshlab olsa, bu hamma o'ylaymanki, har bir insonning katta yutug'i. Xato ustiga xato qilib davom etaversa, men o'ylaymanki, bu yaxshilikka olib kelmaydi. O'zbekiston futbolida totalizator bor ekan, O'zbekiston futboli rivojlanishdan to'xtab turaveradi. Gapni ochig'i hozirgi paytda men shu O'zbekiston futboli rivojlanish yo'lida bunga qarshi kurashishga ham tayyorman deb aytishim mumkin. Ya'ni futbol odamlarning ishtirokini aytyapsiz. Albatta, albatta. Bu yo'ki mana bu prezident qaroridagini emas. Yo'q, yo'q. Bu albatta endi muxlislarda aytaylik, har bitta insonni o'zini tanlovi bor, o'zini qarori bor, uni biz aralashishga haqqimiz yo'q. Hammaga insof bersa, hamma mana maslahatim bundan uzoqroq yurishsa, men o'ylaymanki, har bir inson uchun bu foydali bo'ladi. Aytaylik, mablag'ida baraka bo'ladi. Shu sababli uzoqroq yurishni tavsiya qilgan bo'lardim. Men aytib turgan fikr shu futbolni ichidagi. Aytaylik, murabbiylar yoki bo'lmasam futbolchilar, men hozir oxirgi yillarda bunga qarshi kurashilyapti, ancha o'zgarishlar bo'ldi deb aytishim mumkin, chunki futbolni ichida yurganim sababli. Agar bu davom etib turgan bo'lsa, bu narsa tak tugu bilan yo'q bo'lmaguncha baribir O'zbekiston futbolining rivojlanishiga bu orqaga tortib turaveradi. Yo'q qilsa bo'ladi. Buning uchun aytaylik, yaxshiroq jazo. Aytaylik, mana hozir keyingi yildan jinoyat kodeksiga kiritilyapti. Men o'ylaymanki, bu juda ham to'g'ri qaror. Aqlini yig'ib olmaganlarga bu keyin kech bo'ladi. Shu sababli vaqtida aqlni yig'ib olsa, men o'ylaymanki, faqat foyda bo'ladi. Faoliyatingiz davomida kelishilgan o'yinlar har bir futbolchi men ishtirok etmaganman deydi. Har bir mutaxassis ishtirok etmagan. Vaholanki, hozir buni agar shuni tan olsa, hech kim javobgarlikka tortmaydi. To'g'ri. Xalqning orasida kelishilgan o'yinlar haqidagi gaplar yuraveradi va buni hamma tashqarida biladi-yu, kamera va mikrofonga birov aytishga iymanadi yoki qo'rqadi. O'zingiz bosh bo'lmagan bo'lsangiz ham o'shanday o'yinlarda ishtirok etgansiz va qaysi birini alam bilan eslaysiz? Bizning paytimizda
totalizator degan narsa yo'q edi deb aytishim mumkin. O'zbekiston unda aytaylik 3 ga 3 degan gaplar bor edi. Yoki bo'lmasam Alanya tarkibida o'ynaganimda 2003-yili biz Rostovga kelganmiz. Murabbiy ochiq-oydin hamma futbolchilar chaqirib, 3 ga 3 o'ynayapmiz. Biz yutkizib berishimiz kerak Vladikavkazda. Rostov nima yutkizib beradi degan Rubin. Rubin yutkizib beradi degan va 4-0 hisobda yutkazganmiz. Keyin ularda kapitan razvalka kirib, uzr legionerlarimiz bilmasdi, shu sababli ko'p gol urib yubordi. Biz borganimizda xuddi shunaqangi bo'ladigan ikkinchi davrada men ketganman Alaniyadan, lekin Alaniya o'z uyidagi o'yinda g'alaba qozongan. Endi o'zbek futbolidagi vaziyatlarga keladigan bo'lsak, qaysidir paytlarda aytaylik oldindan chempion bo'lishingiz aniq bo'lgan payt yoki kimdir oliy ligada qolish kerak har xil takliflar bilan chiqishgan, hayotimda bir marta shunaqangi o'yin bo'lgan, lekin komandalarning nomini aytmayman. Buni to'g'ri tushunasiz deb o'ylayman, lekin o'sha o'yinda men qarshi bo'lganman, maydonga chiqmayman deganman, lekin kemaga tushganda joni bir deyishgan, chiqish kerak endi. Bu chempionlik hal bo'lgan o'yin edi. Yo, chempion bu bo'lgan edik, boshqa raqib jamoa uchun kerak edi. Men maydonga chiqqanman va birinchi bo'limda o'zida yo'q, raqib futbolchisiga nisbatan qattiqroq o'ynaganman va qizil kartochka olib chiqib ketganman va murabbiy juda achchig'i chiqqan edi. Shunaqangi o'yin, keyingi o'yin bizda kuchliroq jamoa bilan edi, keyingi o'yinga tayyorlanishimiz kerak edi. Aniq bo'lgan o'yinda, yutqizishimiz aniq bo'lgan o'yinda shunaqa menga achchiq qilib chiqib ketding deb xafa bo'lgan payti bo'lgan edi. Faktlarga tayanmagan savollar berish yoki nimadir aytish aslida noto'g'ri. Lekin shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi. So'rab qo'yganman. Har bir futbolchi murabbiyning o'zi bilan olib yuradigan futbolchilar bor deyish. Sababi birinchisi uning qarindoshi yoki o'g'li bo'lishi mumkin. Ikkinchisi juda ham yaqin odami va gohida kelishilgan o'yinlarda aynan undan foydalanadi. Qiziqarli tomoni shundaki, aynan shunday shubha gumonlar ostidagi futbolchilar ba'zi o'yinlarda oddiy xatolar bilan raqibning golini yo'q hujumini o'tkazib yuborishdi. Go'yo gaplar tasdiqlanadi. Bu gap so'zlar har doim bo'lgan bo'ladi, lekin e'tibor berilgan bo'lsa har bir murabbiyda o'zini ishongan futbolchisi, chunki uning imkoniyatlarini yaxshi biladi, shu sababli uni qo'llab-quvvatlash yoki birga ishlashni xohlashi mumkin. Shu narsani misol qilib aytishim mumkin, mana shu gap so'zlarga men javob tariqasida mani o'zimni mana ikkita jiyanim hozir futbol o'ynayapti. Nodir Ashurmatov Istiqloldagi murabbiy, Rustam Koreyada o'ynayapti. Dilshod o'rtancha o'zimni opamni o'g'illari bordi. U ham futbol o'ynardi, lekin o'sha payt men Navbahorga o'tdim va jiyanimni o'zim shu gapsiz bo'lmasin deb jamoaga olmadim. O'sha payt opam xafa bo'lgan paytlari ham bo'ldi. Sen tog'a bo'lib jiyaningni tortmayapsan. Sen qo'llab-quvvatlasang futbol o'ynab ketardi. Degan fikrlar bildirildi, lekin to'g'ri u futbolni tugatdi, boshqa sohada faoliyat yurityapti, keyin opamlar ham tushunib yetishdi, baribir futbolchi o'zida bo'lsa, futbolchi bo'lish hamma ham futbolchi bo'lavermaydi, yoki bo'lmasa mana hozir darvozabonlar bo'yicha nimaga Nodir Ashurmatov jamoaga taklif qilib Qo'qonga taklif qila olmadim, chunki Nodir ham Qo'qonlik o'zi, yaxshi saviyadagi darvozabon. Shu gap so'zlar bo'lmasin, gap so'zlar nisbatan kamaysin degan maqsadda yoki bo'lmasam Robim Hasanov. Mehnatkash futbolchi, futbol sifatida, inson sifatida imkoniyatlari bilan hurmat qilaman, lekin u to'g'risida gap so'z bo'ldi. Hozir Robim Hasanov Qo'qonga boradi. Mana bormadi-ku, chunki men aytaylik Azamat Isroilov mana ishladim. Andijonga ketdi, bu yerda qolish imkoniyati bordi, lekin u ham qolmadi. Xurshid Hajjayev qolishi mumkin. Mana bir nechta faktorlar bunga zid. Bobur Akbarov Bunyodkor bilan oladigan o'yinini olsak, bu o'zimga faoliyatimda ham bo'lganligi u shunaqangi kurioz gol bo'ldiki, buni ayblashda ham iloji yo'q. Xolisa 100 ta vaziyatdan 100 ta shunaqangi vaziyat bo'lsa, bittasini gol kiritilmaydi darvozaga. Shunaqangi kutilmagan holda bu gol kiritildi. Shu sababli men o'ylaymanki, bu fikrlar noo'rin. Bobur Akbarov o'zini o'yinlari bilan, ishonchli o'yinlari bilan buni isbotlayapti. Shu sababli asos tarkibda o'ynayapti. Bizda markaziy himoyada Oybek Rustamov ham o'ynayapti, Shodiyor Hojimatov, Murod Xolmuhammedov. Raqobat juda ham kuchli. Lekin Bobur Akbarov Ivan Yosifovich tandemi hozir menda yaxshi taassurot qoldiryapti. Rahbariyatda ham muxlislar yuqori, shu sababli o'ynayapti. Qandaydir g'alati eshitiladi-yu, misol uchun Baxtiyor aka, siz qo'rqmas jangchi sifatida xayolimda qolgansiz.
Avvalo Paxtakordagi o'yinlaringiz bilan, ya'ni o'sha xalqaro maydonda Ashurmatov himoyada bo'lganda Gochkuliyev bilan birga xotirjamlik bor edi. Bu tomonda Aliqulov, Siyunov va keyin yana hamlashgan, xotirjamlik bor edi. Milliy jamoada ham o'sha qo'rqmas futbolchi sifatida esda qolgansiz. Yaxshi kuzatganmiz, keyin Bunyodkorga o'tdi bu tandem ham. Ko'pincha aytishardi, go'cha aqlli. Stiklarga bormaydi. Baxtiyor boshi umuman ishlamaydi. Boradi o'zini oyog'ini tashlaydi, yo o'zi jarohat oladi, yo qizil oladi. Men sizga shu narsani aytib o'tishim mumkinki, futbolchi sifatida shu O'zbekiston terma jamoasi tarkibida o'ynashimga, Paxtakor, Bunyodkor, MHSK kabi kuchli jamoalarda asos tarkibida o'ynashimga shu xarakterim, jangchiligim, yakka kurashlardan qochmasligim, jamoa uchun jonimni berishim, aytaylik shunaqangi o'yinlar bo'lganki, yelkam chiqib ketgan paytda yoki bo'lmasam qovurg'am singan paytda, burnim singan paytlarda ham o'yindan chiqib ketmasdim, oxirigacha kurashardim. Shu sababli murabbiylar ham menga ishonch bildirishardi. Men o'ylaymanki, bu futbolchi, yaxshi futbolchi bo'lishimda plus tomonlarimdan biri. Buni men aqlsiz futbol demagan bo'lardim. To'g'ri, o'zimni AMA janglarga kirishim sababli ko'plab jarohatlar olganman. 3 marta operatsiya qildirganman. Yelkam operatsiya qildirganman, tizzam operatsiya qildirganman. Bu menga aytaylik bu jarohatlar futbolchi sifatida yanada o'sishimga yoki bo'lmasam Rossiya klubi tarkibida stabil o'ynab ketishimga xalaqit qilgan deb hisoblayman. O'zbekiston terma jamoasi tarkibida ham bir nechta o'yinlardan chetda qolganman. Gachkuliyev bilan tandemga keladigan bo'lsak, u juda ham aqlli futbolchi bo'la edi va shunaqangi tip futbolchilar borki, bittasi aqlli, bittasi jangchi. Bizda shunaqangi tandem bo'lganki, hech qaysi jamoada bunaqangi bir-birimizni to'ldirib tura olmaganmiz. Chunki o'yinni oldindan o'qiyolardi. Aytaylik, to'p uni zonasiga kelib turgan paytda men chiqib ketsam, u meni o'rnimga tushardi. Men o'sha yakka kurashni yutkazgan taqdirda ham to'p unga tushardi va xatoim ko'zga ko'rinmasdi. Shu sababli biz maydonda ham, maydondan tashqarisi ham juda ham yaqin do'st bo'lib, bir-birimizni yaxshi tushunib o'sha payt yurganmiz. Bitta o'yinni eslayman, yomg'ir yog'ib turgan edi. O'yin tugagandan keyin o'yinni yutdik, o'yindan chiqyapmiz. Gachkuliyev kiyimlari toza. Men aytibman, Gachkuliyev, qara, meni qara, seni qara. Nimaga usting kirmas? Meni bitta ham podkast qilmas. As tijiz derdi. Sen borsang-ku podkast qiladi. Men seni tozalab tursam bo'ldi. O'zlaringiz ham bilgansiz. Ha, o'zimiz ham bilardik. Baribir Gachkuliyevdagi aqlli futbolchini gap tochig'i, balki Farhod aka Magomedov shunaqangi o'ynardi, endi o'yinlarni ko'rganmiz. Lekin O'zbekiston futbolida ham, Rossiya futbolida ham men o'ynagan futbolchilarni olyapman. Kamdan kam edi bunaqangi aqlli futbolchi, kamdan kam edi. Va standart vaziyatlarda ham shunday bo'lardiki, shunaqangi joy tanlardiki, burchak to'pi chiqarilgan yoki jarima to'pi chiqarilganda to'p Gachkuliyevni boshiga tushaverardi. Biz Gachkuliyev ikkalamiz borardik, men uzoq shtanga oldiga borsam, o'rtaga borardi. Unga tushsa, Gachkuliyev sanda alishaylik, sen meni o'rnimga bor, men seni o'rningga tushsam, yana unga tushaverardi, bir-birimiz bilan kulishib. Shu sababli men o'ylaymanki, Bunyodkor tarkibida ham, Paxtakor tarkibida ham ajoyib tandem bo'lgan. Men hozirgacha Gachkuliyev bilan gaplashib turaman, o'zi hayotda ham ajoyib inson edi. Shu sababli Gachkuliyevga o'xshagan himoyachi bilan birgalikda o'ynaganimdan, do'st bo'lganimdan men xursandman. Jahon futbolida shunaqa bir qarama-qarshilik bor, Real va Barselona. Bilasiz, Realdan Barsaga, Barsadan Realga o'tgan futbolchilar o'sha jamoaning favqulodaligiga uchraydi. Holatlarni ko'rganiz, Figo bilan bo'lgan va boshqa. Endi siz Paxtakordan ketganingizda juda yomon qabul qilgan Paxtakor, Toshkentning muxlislar va hanuzgacha ba'zilar kechira olmaydi. Ya'ni ketganda ham siz boshqa jamoaga emas, yonginasidagi Bunyodkorga va u yerda moliya borgan sari kuchayib borayotganda Baxtiyor pulni tanlab ketdi juda ko'pchilik singari, sizning sheriklaringiz singari. Va bu hayotingizda, o'sha o'yinlaringizda, o'zingizga, ruhiyatingizga qanaqa ta'sir qilgan? Agar ortga qaytgan bo'lganimizda yana shu yo'lni tanlardingiz? Albatta, ortga qaytganimda yana shu yo'lni tanlagan bo'lardim. Nimaga? Chunki o'sha paytda men Paxtakorga gap tochig'i Rossiyadan qaytib kelganimda Paxtakordan boshqa klubni o'ynashni tasavvur ham qilmasdim. Hech qanday pul ham u yerda rol o'ynagan yo'q edi. Men Paxtakorga kelganman. Lekin bitta muammo, Paxtakorga kelganimda men jarohat Rossiyada olganimda Krilya Sovet jamoasida 1,5 yil davomida futbol o'ynamagan edim. Shu sababli o'sha paytdagi jamoa rahbari Samvel aka Babayan qandaydir ishonchsizlik bilan menga qaragan.
Men o'sha vaziyatda futbolchilar necha pul pul olyapti, kimga qancha berilyapti yoki ko'tarma puli qancha. Men o'shalar qatori sharoitga kelishganmiz, lekin shunday gap bo'lganki, qachon 70% 80% o'ynasang, keyin pulimizni beramiz deb qandaydir ishonchsizlik bildirgan. O'shanda men aytganman, Samvel aka, agar menga ishonmasangiz, men qolishimdan hojat yo'q. Chunki o'sha payt Klitskov asos tarkibda o'ynashni boshlaganida yosh futbolchilar bor edi. Va men u yerda menga nisbatan ishonchsizlikni sezganim sababli ketishga qaror qabul qilganman. O'shanda Paxtakor Turtsiyaga uchib ketish kerak edi. Samvel aka o'sha payt Italiyaga Karnevali kubogi bo'lardi, etga ketgan edi. Men Toshkentdan turib telefon qilganman, Samvel aka nima bo'lyapti ishon. Agar ishonmasangiz, men mayli majburlab etga Paxtakorga o'tmayman deganida qaytgan ham borarding. Nima qilasan, boshqa taklifing yo'q-ku jarohatingdan keyin deganda men traktorda eng kam summaga bo'lsa ham traktorda bo'lsa ham o'ynayman, lekin men bunaqa hurmatsizlikka nisbatan men mana xohlasang shu, xohlamasang yo'q degan taklifingizga men bora olmayman, o'zimni hurmat qilmay qo'yaman unda deganman. O'shanda uydagilar ham Paxtakordan boshqa qaysi komanda sizga bunaqa sharoit qilib beradi, sabr qilsangiz bo'lar deganda menga ishonishmayapti, men ishonishmagan joyga bormayman deganman va shu sababli Turkiya safariga bormaganman. Lekin u yerda u payt hali quruvchi ko'tarilmagan edi, 2007-yil bunyodkori bo'lmagan edi va bir kun o'tgandan men Turkiya safariga uchmaganman. Bir kun o'tgandan keyin quruvchi rahbariyatidan taklif bo'lgan, uchrashganmiz. Xuddi shu u yerda ham men katta sharoitni talab qilmaganman. Paxtakor menga qanday summani aytgan bo'lsa, o'sha summaga men quruvchiga o'tganman. Lekin u yerda ularda ham meni jamoaga taklif qilib, o'sha sharoitga rozi bo'lishiga asos bo'lgan sabablardan bittasi men rahbariyat bilan gaplashganimda ular menga birinchi savoli: Baxtiyor, seni hurmat qilamiz futbol sifatida, inson sifatida, lekin 1,5 yil futbol o'ynamading. Jarohating bezovta qilsachi, o'ynalmasang-chi degan savolni berishgan. O'shanda men ochiq-oydin aytganman: mayli, mana kelishamiz, qo'l tashlashamiz, agar jarohatim sababli agar men birorta o'yinda o'ynalmay yoki bo'lmasa asos tarkib tortmasam, mayli, men ko'tarma pullardan, kelishgan pulimizdan voz kechaman va sizlar hech narsa yo'qotmaysizlar deganimda ular: "Ya bo'ldi, hech qanaqangi gap so'zga hojat yo'q, bo'ldi, birga ishlaymiz, rahmat senga" deb shundan keyin quruvchiga o'tganman. Lekin agar o'sha payt Paxtakor rahbariyat ishonch bildirganida Paxtakordan boshqa jamoaga hech qanday 10 barobar summaga ham o'tib ketish tanlov bo'lmagan menda. Faqat Paxtakor xayolimda bo'lgan. Keyin noilojlikdan men quruvchi, unda ham ketganimda quruvchi variantini ko'ribmiz, komandasiz qolganman, keyin quruvchi taklif qilgan. Shu sababli u yerda hech qanday mablag'ni ustun qo'ymaganman, jamoani ustun qo'ymaganman, boshqa jamoani Paxtakordan katta talab qo'ymaganman. Ishonishmaganligi sababli o'tganman. Endi ko'p muxlislar bilan ko'rishganda biladi ular, tushuntirganman vaziyatda, lekin hammaga tushuntirishda iloji yo'q. Shu sababli hozirgacha har xil xulosalar yurishi mumkin. Faoliyatingizdagi eng yaxshi murabbiyingiz va klubdagi eng yaxshi Eng yaxshi murabbiy o'sha Paxtakorga 98-yilda Ubir Azizbek Dasil va O'zbekiston terma jamoasiga ham bo'lgan. U juda futbol sifatida meni hurmat qilardi. Biz 5-1 Koreya terma jamoasi yutkazganimizdan keyin keyingi o'yinga tayyorgarlik jarayoni ro'yxatida meni ro'yxatdan chiqarishgan va o'sha Qozog'iston bilan bo'ladigan o'yindan oldin Ubir Azizbek Dasil va murabbiy bo'lgan va uni u yana meni qayta chaqirgan. Aytmoqchi bo'lganim, yaxshi murabbiydi, insoniy tomondan kuchli mutaxassis deb hisoblayman, lekin faoliyatimda men hurmat qilgan murabbiylar ko'p. Birinchi o'rinda bu Bahrom aka Hakimov, chunki meni futbolchi bo'lib voyaga yetishimda, inson bo'lib voyaga yetishimda juda ham ko'p xizmatlari singan. Men katta qarzdorman Bahrom aka Hakimov oldida, chunki yoshligimdan futbolga, 11 yoshimdan Bahrom aka Hakimovga qatnaganman. Keyin MHSK jamoasiga olib ketib o'zlari qo'llab-quvvatlashgan va katta futbolga kirib kelishimda asos sababchilardan biri bo'lishgan. Shu sababli butun umr Bahrom aka Hakimovdan minnatdorman. Juda kuchli mutaxassis deb hisoblayman. Juda ham ko'plab O'zbekiston futboliga Qo'qondan futbolchi yetishtirib chiqishgan. Mana Bahrom aka Hakimov ozgina murabbiylik faoliyatidan chetlashgandan keyin Qo'qon futbolidan afsuski yaxshi O'zbekiston terma jamoasi darajasidagi futbolchilar juda ham kam chiqyapti. Bizning vazifamiz murabbiy sifatida bu vaziyatni to'g'rilash, Qo'qonda
yoshlar futboliga e'tibor berish, mana rahbarlarimizim akademiya ochish harakatida yurishibdi. Shu akademiya ochib fundament qoldirib ketsak, men murabbiy sifatida xursand bo'laman. Keyingi murabbiyim, ishlagan murabbiylarim ichida Tajmurod Agamurodov juda ham kuchli mutaxassis deb hisoblayman va u O'zbekiston futboliga yangilik olib kelgan va bu yangilik o'zini oqlagan. Menejer sifatida juda ham murabbiy sifatida ishlaganimda ham, futbolchi sifatida ishlaganimda ham Samvel aka Babayan murabbiylikdan ko'ra menejer sifatida juda ham kuchli mutaxassis deb hisoblayman. Murabbiy sifatida ishlaganimdan keyin Buxoro jamoasi rahbari Shuhrat Kuziyich bor edi. Futbol uchun juda ham fidoyi yigit, futbolchilar uchun, jamoa murabbiylari uchun imkon darajasida sharoit yaratib berardi. Nobuxorda G'anisher aka bilan ishlaganmiz. AGMKda Ibrohim Haydarish bor edi, bir necha kuchli menejerlar bilan ishlashga muvaffaq bo'lganman. Qo'qon 1912 qachon titullarni qo'ydi? Gapni ochig'i yaxshi niyatlar bilan keldik. Biz ham vazifamiz shu Qo'qon futbolini yangi yuqoriroq bosqichga olib chiqish, chunki afsuski Qo'qon futboli oxirgi paytlarda Oliy Ligada, Super Ligada qolish uchun harakat qilib turgan edi. Bizi birinchi maqsadimiz vazifani yuqoriroq qo'yish, futbolchilarda o'ziga bo'lgan ishonchni orttirishga harakat qildik, raqobatni orttirishga harakat qildik. Va xudoga shukr, mana mavsumda hozir mana 7 ta tur o'tgan bo'lsa, yigitlar o'zlariga ishonch bilan to'g'ri uyda ko'proq o'yinlar o'tkazdik, lekin baribir eng asosiysi aql va raqobatbardosh jamoa tuzib oldik. Mani murabbiy sifatida orzuim va rahbarlarimiz ham orzuyi Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqish. Men o'ylaymanki, yaqin yillar ichida biz bu maqsadga erisha olamiz. Men o'ylashimcha shu 2-3 yil ichida mana bu yilgi mavsumimiz bor, oxirigacha kurashamiz va 3 yil ichida men o'ylaymanki, Qo'qon jamoasi Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqish vazifasini bajarishi kerak deb hisoblayman va biz bu maqsadga erishish uchun oxirigacha kurashamiz. Sasha Genrix yoki Maks Shatskix? Aleksandr Genrix. Nimaga? To'g'ri, Shatskix nisbatan kuchliroq jamoalarda o'ynagan, lekin Genrix shunaqa futbolchiki, bunaqa futbolchilar uchun muxlislar kiradi. Qayerdadir ayyorlik qiladi, qayerdadir muxlislar uchun o'ynaydi, ajoyib fintlari bor. Shu sababli Genrix. Ahmedov kapasi. Albatta, Odil Ahmedov, chunki Ahmedov O'zbekiston futbolida yorqin iz qoldirgan, hozirgacha O'zbekiston futboli ko'tarilishi yo'lida xizmat qilib turgan futbolchi. U har doim yaqindan bilan, o'zi ham ajoyib sodda inson va terma jamoadan chaqiruv bo'lsa, bajonidil keladi. Shu sababli Odil Ahmedov, endi o'yin tomonidan ham Odil Ahmedov ko'proq qirrali futbolchi deb hisoblayman. Kerak bo'lsa hujumga qo'shila oladi, himoyaga ham yordam bera oladi, markaziy yarim himoyada ham o'ynay oladi. Shu sababli Odil Ahmedov. Timur Kapadze ham hurmatga loyiq futbolchilardan biri, lekin bittasini tanlash kerak bo'lsa Odil Ahmedov. Bugala Nestor. Bugala, chunki Bugala bilan ko'proq o'ynaganman, ancha xotirjamroq darvozabon. Endi ikkalasini ham 50-50 deb aytgan bo'lardim, lekin bittasini tanlash imkoniyati bo'lsa Bugala. Paxtakordiga Ashurmatov va Bunyodkordiga Ashurmatov. Gapni ochig'i paxta ko'rdik, bu yerda tanlash juda ham qiyin, lekin Bunyodkordagi 2008-yil o'ynaganimizdagi Gachkuliyev Ashurmatov tandem aytib o'tilgandek ajoyib bo'lgan. 2008-yili mart, aprel, may jarohat olgan paytimgacha o'ynagan o'yinlarim menimcha faoliyatimdagi eng yaxshi o'yinlar bo'lgan. O'sha payt chet eldan har xil futbolchilarni chaqirish variantlari ko'rinardi. Luizaoni olib kelishdi yoki bo'lmasa yana kimlardir olib kelamiz himoyachilarni deb aytishardi. O'sha payt menda shunaqangi ishonch kuchli ediki, Puyolni olib kelsa ham Puyol va men o'ynayman deb, men tandemda baribir men o'ynayman deb shunaqangi ishonch bilan o'ynardim. O'sha Rossiyadan kelganimdan keyin o'zimni tiklab olgan paytim o'sha Bunyodkorga keyin yana O'zbekiston terma jamoasiga chaqirishdi. O'sha payt yaxshi sport formasida edim. Afsuski keyin yana oyog'imdan jarohat oldim Chempionlar Ligasi o'yinida va keyin o'yinimda faoliyatimda pasayish bo'ldi. Keyin yana bunaqangi yuqori cho'qqiga chiqishim qiyin bo'ldi. Yana bitta tanlov: Baxtiyor Boboyev, Samvel Babayan. Samvel Babayan. Chunki Baxtiyor ham ajoyib, Boboyev yaxshi organizator, yaxshi tashkilotchi, ajoyib rahbar, lekin Samvel Babayanni
tashkilot sifatida qilgan ishlari tahsinga sazovor. Akademiya tuzishda ham, futbolchilarda yosh futbolchilar tanlashda ham erinmasdan o'zi murabbiylar bilan borib harakat qilar, shu sabab baba ham. Va so'ngisi, paxtakor yoki buning? Paxtakor. Nimaga? Chunki paxtakor juda ham ajoyib damlarni o'tkazganmiz. Osiyo Chempionlar Ligasida ajoyib o'yinlar o'tkazganmiz. Qalbimda paxtakor edi birinchi. Gapdi, keyin to'g'ri ozgina tushunmovchilik, kelishmovchilik sababli keyin bunyodkorga o'tganman, lekin paxtakor baribir futbolchilik faoliyatimda yorqinroq iz qoldirgan jamoa baribir paxtakor. Yana qaytadan boshlaganingiz futbolchi bo'larmidingiz? Qayta-qayta tanlash imkoni bo'lganda baribir futbolchi bo'lgan bo'lardim. To'g'ri yoshligimda kasbchiligimni qilib ko'rganman. Aytaylik bozorga chiqib, savdo-sotiq bilan ham shug'ullanib ham ko'rganman. Futbol shunaqangi kasbki, buni nimaga o'yin deyishadi? Yaxshi ko'rgan kasbingiz bilan shug'ullanasiz. Futbolchi bo'lish hammaga emas. Aytaylik, mana kecha kuni Fyodorovni intervyusini ko'rdim. O'qidim, futbolchi aytaylik $1000, $2000 atrofida oylik oladi deyishgan. Kommentariyaga ko'rsangiz juda negativ fikrlar ko'p, biz bir yil davomida ishlashimiz kerak. Haqiqat futbolchi bo'linglar, futbolchi bo'lish ham oson emas-ku. Baribir hamma Xudo bergan rizqdan ortig'ini ishlab topolmaydi. Hammani o'ziga yarasha rizq beradi. Shu sababli yaxshi havas qilish kerak. Yaxshi niyat qilish kerak, omad tilash kerak va kelajakda balkim yaqinlari, farzandlari ham futbolchi sifatida xuddi shunday pul topish imkoniyatiga ega bo'lar. Nimaga chet elda misol uchun millionli kontraktlar bo'ladi, u yerda buncha gap so'z yo'q. Bizda $1000 deilsa futbolchi shuncha negativ fikrlar. Vaholanki futbolchi juda ham qisqa bo'ladi faoliyati, i bu faoliyati davomida juda ko'p narsalardan aytib o'tilgandek voz kechishga majbur bo'ladi. Ma'lum vaqtni oilasidan uzoqda yurishga to'g'ri keladi. Mana men o'zim misol uchun bir necha marotaba operatsiya qildirganman. Bu juda ham havas qiladigan darajada emas. Juda ham og'riq kuchli bo'ladi. Narkoz bilan operatsiya qilgandan keyin tarqagandan keyin chidab bo'lmaydigan darajada og'riq yoki jarohat olgan paytingizda juda ham kuchli og'riq. Biz ham futbolchi bo'lish uchun yoki bo'lmasa boshqa mana yuqori darajaga erishib turgan futbolchilar futbolchi bo'lish uchun sog'ligidan voz kechyapti yoki bo'lmasam oilasi bilan o'tkazish imkoni bo'lgan vaqtlaridan nimadandir voz kechyapti, mehnati tufayli shu futbolchi bo'lyapti. Baribir futbolchi bo'lish oson emas. Hammani omadini bersin, yaxshi havas qilish kerak, qisqa qilib aytganda. Ota sifatida mana nechta farzandingiz bor? 4ta farzandim bor, bitta qiz, 3ta o'g'il. 3 o'g'il. Ota sifatida qay bir o'g'lingiz futbolchilik faoliyatini tanlasa va xuddi siz olgan jarohatlardek og'irlik jarohatlarini olsa, uni futbolchi bo'lishga qarshi bo'lmasmidingiz? Shu imkoniyatlarga ham erishsin. Gapni ochig'i, men o'zim olgan jarohatlarni nafaqat o'zimni farzandim, balki birorta futbolchiga ravo ko'rmagan bo'lardim. To'g'ri, farzandim, ayniqsa 12 yoshli o'g'lim juda ham futbolga qobiliyati kuchli, futbolga qatnashadi. Zayniddin Tojiyev murabbiyi, taniqli futbolchi, o'zimning do'stim Zayniddin Tojiyev murabbiyi. Men o'g'illarimga ham aytganman. Futbolga qiziqsalaring, yuraydan har bitta mashg'ulotda, har bitta o'yinda mehnat qilinglar. Men sizlarning orqalaringdan o'g'limni o'ynat yoki bo'lmasam o'g'lim o'ynash kerak. Men ota sifatida maslahat, qo'llab-quvvatlayman, lekin futbolchi bo'lish uchun o'zlari mehnat qilishlaring kerak. Chunki futbolchini amaksi, akasi yoki bo'lmasam tog'asi o'yna beralmaydi. Aytaylik, mana Rustam Ashurmatov o'z mehnati bilan yoshligidan futbol bilan shug'ullandi, Bunyodkor akademiyasiga murabbiylar kelib tanlab olib ketishdi, O'zbekiston terma jamoasi tarkibiga tushdi, mana hozir Koreyada o'ynayapti, o'z mehnati bilan erishdi. Men ham shu narsani xohlaymanki, farzandlarim o'zini mehnati bilan erishsin. Lekin ma'lum yoshga yetgandan keyin yaxshi futbolchi bo'lish imkoniyati kamligini ko'radigan bo'lsam, uni majburlab, men futbolchi bo'lganman, sen ham futbolchi bo'lasan, bo'lishing kerak deb majburlash niyatim yo'q. O'zida iqtidor bo'lsa, kuchli futbolchi bo'lish imkoniyati bo'lsa, qo'llab-quvvatlayman. Bo'lmasa, boshqa kasb bilan shug'ullangani ma'qul. Eng asosiysi yaxshi inson, yurtimizga foydasi tegadigan kasb egasi bo'lishsin. Shuni o'zi sog'-salomat bo'lsin, shuni o'zi katta baxt. Biz ota sifatida farzandlarimiz duo qilamiz, to'g'ri yo'nalish, to'g'ri tarbiya beramiz, qolgani endi Xudodan. Qo'qon 1912da moliya qanaqa? Siz so'ragan mablag'ni transferlar uchun jamoa berishga tayyormi? Va siz
transferlarni, yaxshi futbolchilarni xohlaganingizda ular yo'q deyishganmi? Agar bor bo'lsa, xo'p deyishgan bo'lsa, jamoani kimlar bilan kuchaytirish zarur deb o'ylaysiz? Moliyaviy tomondan stabil deb aytishim mumkin. To'g'ri. Moliyaviy tomondan bizdan kuchli, baquvvat bo'lgan klublar bir nechta, lekin futbolda har doim ham to'g'ri mablag' tomondan agar baquvvatroq bo'lsangiz, ITL chempionlik uchun kurash imkoniyatingiz ham ko'proq bo'ladi. O'zingiz xohlagan yuqori saviyadagi futbolchilar taklif qilish imkoniyati bo'ladi. Raqobatbardosh jamoa tuzish imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, mana shu joyda bitta rossiyalik murabbiy Slutskiyning gaplari bergan intervyusi esimga tushdi. Slutskiy Rossiya klubiga Gollandiyadan qaytib kelgandan keyin shunday fikrlar bildirgan. Murabbiy o'z ixtiyoridagi bor futbolchilarni saviyasiga bog'liq. Qanchalik kuchli futbolchilar bo'lsa, murabbiy o'zini ko'rsatish imkoniyati ham yuqoriroq bo'ladi. Agar aytaylik, tarkibda saviyasi pastroq futbolchilar bo'lsa, avtomat tarzda uni o'zini ko'rsatishi murabbiy sifatida qiyinroq ham bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, baribir murabbiy to'g'ri uni mehnati, taktik tomondan ruhan tomondan tayyorlashlari bu asosiy faktor, lekin futbolda asosiy faktorlardan biri baribir tarkibingizda yuqori saviyadagi futbolchilarning borligi. Shunda imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi. Xudoga shukr, mavsum boshida biz osmondagi transferlar amalga oshirmadik. Imkoniyatdan kelib chiqib aytgan futbolchilarimizni olib berishdi. Bu misol uchun mana Ivan Yosovich taklif qildik. Rayvats taklif qildik. Rahbariyat bizga imkon darajasida tarkibni shakllantirishimiz uchun imkoniyat yaratib berishdi. Men bundan bu uchun rahbariyatimizdan minnatdorman. Oylilarda vaqti berilyapti, mukofot puli berilyapti. Shu sababli aytaylik, nolishga hojat yo'q. Biz o'zimizni o'yinimiz bilan shu darajaga jamoani olib chiqishimiz kerakki, aytadiku, ishtaha ovqat paytida keladi deb. Mana yuqori o'rinlar uchun kurashyapmiz. Birinchi davradan keyin yanada kuchaytirish imkoniyati bor. Men o'ylaymanki, rahbariyatimiz o'zi ham qiziqib ketib, yo'q demasdan bizga transfer uchun sharoit yaratib berishadi. Hozirgi paytda biz aytaylik, bu yilgi mavsumda olib qaraydigan bo'lsak, bitta bizga kuchli o'ng qanot yarim himoyachisi bo'lganda jamoamiz uchun faqat foyda bo'lardi. To'g'ri, ko'z ostimizga olgan o'yinchi ham bor. Bu Buxoroda ishlagan Sobirjonov Asadbek, juda ham iqtidorli futbolchi va yana bir biz olishimiz mumkin bo'lgan futbolchilardan biri Qo'qonlik muxlislarining yoqimtoyi Javohir Sidiqov. U ham o'yin amaliyotiga kamroq ega bo'lyapti. Men o'ylaymanki, agar bu futbolchilar jamoamizga kelsa, yanada jamoamizda kuchayadi va raqobat kuchayadi. Siz jamoangizda Masharipov, Cheran, Hamdamov kabi futbolchilar bo'lishni xohlamasmidingiz? Siz ularga og'iz solib, shu mablag'ni rahbariyatdan so'rashni xohlamasmidingiz? Siz chempion bo'lishni xohlamasmidingiz? Albatta, har bir murabbiy chempion bo'lishni xohlaydi, lekin gapni ochig'i endi chempion bo'lish kerak ekan deb vaziyatdan chetga chiqib ketib, aql bovar qilmas summalarni menga beringlar deyish, bu aytib o'tilgandek bosqichma bosqich amalga oshiriladigan ishlar deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, hozirgi tarkibimiz ham yomon shakllanmagan, yigitlar oxirigacha kurashdi, buni ham ta'kidlab o'tdim va yigitlarga har bir o'yinda shuni ta'kidlab o'tyapmanki, biz ko'proq narsaga qodirmiz. Bu jamoa uchlikka kira oladimi shu kuch bilan? Albatta kira oladi deb o'ylayman. Agar hozirgi olgan tempimizdan pasaymasak va nisbatan hozir bizda asosiy muammo mehmondagi o'yinlar bo'lib turibdi. Agar mehmonda o'yinimizni kuchaytirsak, bu yigitlar bilan kirish imkoniyati bor deb hisoblayman. Bu yo'lda omad tilayman. Rahmat. Haqiqatan men ochiq aytaman, mana ko'p joyga borganda, ko'p murabbiylar bilan gaplashganda hurmat yuzasidan ham omad tilaysiz. Jurnalist bozutiga neytral ham bo'lish kerak. Lekin Qo'qon masalasida qandaydir bir pozitiv menda kayfiyat uyg'onadi va avvalo Chempionlar Ligasi yo'l olishingizni xohlayman. Mana shu mo'jaz shaharchaga, Shinam stadionga va Qo'qonlik muxlislarga, o'sha eski xonlikka katta bayram qaytishini xohlayman. Buni ko'rishni xohlayman va albatta shu yo'lda, titullar yo'lida hammasida sizning boshchiligingizda omad tilayman. Chindan muxlislar nomidan ham tashakkur etaman. Rahmat. Muxlislarimiz ham doimo futbolchilar baxtiga doimo sog'-salomat bo'lsin. Uylarda xursandchilik, xotirjamlik bo'lsin. Ozgina sizning fikringizga qo'shilmadim. Qaysi ma'noda? Siz chempionlik uchun kurashmaysiz. Men to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz.
Her bir jamoaga borganimda vaziyatdan kelib chiqib ishlashga harakat qilganman. Chunki shu narsa tarafdorimanki, aytaylik jamoa 3-tolikka kirish kerak deb mavsumni tugatib oldingizda futbolchilarni katta summa evaziga taklif qilib oldingiz, lekin ertadan keyin futbolchilar oldida qarzdorsiz yoki bo'lmasam klub futbolchilar oldida qarzdor bo'lib qoladi-da, keyin futbolchilar federatsiyasiga e'tibor bergan bo'lsangiz, endi buni kam mutaxassislar e'tibor beradi. Birorta ishlagan jamoamda, xoh Navbahor bo'lsin, xoh Buxoro bo'lsin, birorta futbolchi klub ustidan federatsiyaga shikoyat xati yozmagan. Bu degani futbolchilar yoki murabbiylarda haqqi qolib ketmadi degani emas. Ochiq aytib o'tishni xohlagan bo'lardi. Mana Navbahorda ishlagan paytim. U paytda ham mana hozir kelishilgan o'yinlar bo'yicha siz mavzuda gap ochdingiz. Buxoroga bordik. Navbahor Buxoroga yutkazib beradi. Agamurodov shogirdi Baxtiyor. Yutkazishi aniq. Kelishilgan o'yin oldindan muxlislar boshladi. Ayrim muxlislar jamoani vaholanki o'sha payt juda ham jamoa moliyaviy tomondan qiyin ahvolda edi. Futbolchilar bir necha oy davomida pul olishmagan edi. O'sha payt men futbolchilarga o'yinni oldim. Yigitlar, ikkita yo'l turibdi. Bittasi mana yutkazib berasizlar, mayli qaysidir summaga ega bo'larsizlar. Lekin ikkinchisi biz vijdonan, sidqidildan ishlaymiz. Men sizlarga bugungi aytilgan premiyani mayli kamroq bo'lsin, lekin men javobman. Ochiqoydan aytishim mumkin, mana hozir summa to'g'risida gap ketyapti. Buni futbolchilar ham ta'kidlashi mumkin. O'sha payt Buxoro bilan bo'lgan o'yinda 10 ming dollar men o'zim, chunki klub o'sha payt xalqi berilmagan, o'zim topib futbolchilarga premiya tariqasida tarqatganman. Qo'qon bilan butun jamoaga. Qo'qon bilan bo'lib turgan o'yin. Ha, Qo'qonlik Baxtiyor yutkazib beradi, Qo'qonga ochko kerak. Bu o'yinni ham biz Namanganda bo'lgan o'yin yutganmiz. Mana buni endi men gapirmagan. Mana shu Navbahorda kelishilgan o'yin, o'yinlarni berib yuborgan degan bir xilgi muxlislar fikrlar bildirgan. Mana ochiq faktlar bilan gapiryapman. Qo'qon bilan bo'lgan o'yinga yana o'sha payt kurs pastroq edi 10 ming dollar. Ikkita o'yinga o'sha payt men o'zim yonimdan qana qilib topganman, topib olib kelganman. Futbolchilarga tarqatib bering. Buni 20 ta futbolist bo'lsa, hammasi uni ta'kidlaydi. O'shanda Namangandan jamoasidan ketganimda viloyat rahbari nimaga bizni aytaylik Namangan rahbari bilan munosabatlarimiz ajoyib qolgan. O'sha payt jamoa menga berish kerak bo'lgan pul 160 million 200 million atrofida pul bor edi, chunki men o'zim mukofot pullarini o'zim berganim, top olib kelib bergandim. O'sha payt jamoa endi tuzilyapti, ko'p mag'lub ketilyapti. Mayli qo'l qo'yib beravergin, biz pulingni beramiz deyishgan, lekin men pulimni ololmaganman. Lekin biror joyda buni gapirmaganman, aytaylik rahbarlarni ham bezovta qilmaganman yoki bo'lmasam hujjat bo'yicha men federatsiyadan olish imkonim bor edi, lekin hech qayerga yozmaganman. O'zaro hurmatni doimo saqlab qolganman. Shu sababli aytaylik Namangan rahbar, Navbahor rahbarlari bilan ham yoki bo'lmasa Buxoro rahbarlari ham bilan ham doimo yaxshi munosabatda xayrlashganman. To'g'ri, qaytadir muvaffaqiyatsiz bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin ketganimdan keyin yaxshi munosabatda qolganman. Hamma bilan doim munosabatingiz yaxshi bo'lsin. Rahmat. Va Xudoga suyunli banda bo'lib yuring. Mayli, rahmat. Sog' bo'linglar, ishlaringizga rivoj tilayman sizlarga. Rahmat.